Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana yana bir ishimizni o'z nihoyasiga yetkazmoqdamiz. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda pianinoni fasoni bo'lgan va kasetalari мокрый bo'lgan, pianinolar oq rangda bo'lgan. Обшивка lari ham yopib berilgan, tarnovlarini ham qo'yib berganmiz. Ha, azizlar, eslatib o'taman, joyning kvadratdan tunkaning kvadrati ko'proq ketadi, chunki tunkaning bukilishi va ustma-ust qatilishi ham bor. Buni ham inobatga olib qo'yamiz. Azizlar, mana ko'rishingiz mumkin, bu ishimizni ham o'z nihoyasiga yetkazishimizga oz qoldi. Bu ishimizning to'liq videosi tez kunda chiqadi, azizlar. Mana darvozaxonalari ham почти yarim tayyor holatda, ko'rishingiz mumkin. Mana ko'cha chapkalarimizni ham ko'rishingiz mumkin. Ko'cha chapkalarimiz ham почти yarim tayyor holatda. Ko'cha chapkalarimiz ham xuddi shu fasonda, kasetasi мокрый rangda, pianinasi oq rangda bo'lmoqda. Ko'cha chapkalarimizga ham tarnovlarimizdan qo'yib berganmiz. Ha, azizlar, hozircha xizmatlarimiz vodiy bo'ylab davom etmoqda. Agarda vodiydan bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin. Telegram va WhatsApplarimiz ham bor.